Telefonda o'ynashga нормальный o'yinlar bormi? Play Marketdagi o'yinlardan zerikdim. A bo'ldi o'zi, sizdagi mana shunaqa o'yinlardan zerikib qolganlar uchun maxsus ikkita o'yin topib qo'yganman. Bu o'yinni o'ynab maza qilasizlar. Birinchi o'yinimizda xuddi shunaqa samolyotni boshqarish atmosferasiga kirasiz. Xuddi haqiqiy samolyotdagi eng zo'r tarafi, qaranglar. Telefonni bundoq chapga o'ngga bursanglar buriladi. A tepaga pastga qiladigan bo'lsanglar, mana samolyotda tepaga pastga tushishi ham boshqariladi. Xuddi haqiqiydagi boshqarasizlar maza qilib. Ikkinchi o'yinda bo'lsa avtomobilni olib sotasizlar. Mana ko'rishingiz mumkin, qishloqqa kelasizlar, mana shunaqa avtomobilni narxini kelishasizlar. Keyin sotib olamiz. Endi bu avtomobilimizni xohlasak arendaga berib yuboramiz, xohlasak tuning qilib qimmatrog'iga sotib yuboramiz. Shunaqa qilib maza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Bu o'yinlarni yuklab olish uchun Instagram profilim shapkasiga o'tib, bu yoqdan ilova Xuz bot joyiga bosamiz. Xuddi shu joydan yuklash joyiga bosib, mana shu ссылка ga bosasizlar. Keyin botga start bosib, o'yinlar joyiga bosamiz. Eng tagiga tushamiz. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin, samolyot o'yin hamda avtomobil olib sotish o'yinini ham tashlab qo'yganman. Undan tashqari bu yoqda boshqa qiziqarli o'yinlarni ham yuklab olsanglar bo'ladi. Mana shu o'yinlarni o'ynang. Boshqa boshimni og'ritmang. Sizlar ham, o'rtoqlar, mana shu o'yinlarni o'ynab ko'ringlar, aniq mazza qilasizlar. Videoni saqlab, mana shunaqa o'yinlarni yaxshi ko'radigan do'stlaringlarga jo'natib qo'yinglar.